Men 5 vaqt namoz o'qiyman, roza tutaman, yaxshi amallar qilaman, lekin hijobda emasman. Bir tanishim, agar hijob o'ramasang, bularning bari bekor dedi. Shu xususida shayx hazratlarining fikrlarini bilmoqchi edim. Albatta, bu singlimizni aytayotgan gaplarini bir oz tahlil qilishimizga to'g'ri keladi. Bu kishining 5 vaqt namoz o'qishlari juda ulug' ish. Alloh taolo farz qilgan ibodatni ado etish har bir banda va mu'min uchun juda katta bir sharaf. Chunki Allohning oldidagi burchini bajaradi. Shu bilan birga katta fazilga ega bo'ladi, ulkan savoblarga erishadi. Ayniqsa namoz o'qigan odamga bu dunyoyu va oxirat uchun juda ko'p foydalar bo'lishini yaxshi bilamiz. Shuningdek, u kishini roza tutishlari ham nihoyatda yaxshi, chunki bu ham islom rukunlaridan bir rukun, har bir mu'min va mu'minaga farz qilingan ibodat. Buni ado etish orqali inson Allohning farzini ado etgan bo'ladi va o'ziga katta fazllarni, fazilatlarni, savoblarni kasb qilgan bo'ladi. Yaxshi amallarni qilishlari ham shu kabi. Albatta, mu'min musulmon odam namoz o'qib, roza tutgan shaxs yaxshi amallarni qiladi. Bu ham savobga, yaxshilikka, baxtga, saodatga sabab bo'ladigan ishlardan. Endi hijobda emasman deganlari bir oz afsusni qo'zitadigan. Afsusni har bir eshitgan va o'qigan kishiga jalb qiladigan bir omildir. Albatta, namoz o'qib, roza tutib, amali solihlarni qilib turgan har bir mu'mina, muslima Alloh taolo buyurgan tarzda kiyinishi ham kerak. Bu yerda hijob so'zi bir oz keng ma'noda ishlatilibdi. Haqiqatan urfda odatda shunaqa narsa bo'lib qoldi. Hozirgi kunda mu'mina, muslima qizlarni, kelinlarni, ayollarni shar'iy kiyinishini hijob deb atash odat bo'lib qoldi. Tushuncha shunga aylanib qoldi, lekin o'zi aslida hijob bu parda, to'siq, shar'iy kiyinishdan ustun turadigan bir narsa bo'ladi. Mayli, hozirgi kunni urfiga qaytib hijob deydi. Hijob o'ramasang deganlaridan, demak, ro'mol o'ramasang degan ma'noni tushuniladi. Albatta, har bir balog'atga yetgan mu'mina, muslimani sochi avrat hisoblanadi, bo'yinlari, yelkalari avrat hisoblanadi. Yuzi va ikki qo'li, demak, avrat emas, oyog'ini to'pig'idan pasti avrat emas. Bularni bezamagan holda nomahram erkaklar oldida ochib yursa gunoh bo'lmaydi. Ammo boshqa taraflarini berkitib yurishi farz qilingan. Bu narsa har bir mu'mina, har bir muslima uchun tushunarli bo'lishi kerak. Shariatimiz ko'rsatilgan, mazhablarimizda e'tirof qilgan holda yuzini bo'yamasdan, har xil narsalarni surmasdan, sepmasdan ochib yursa, kaflarini, ya'ni qo'llarini bo'g'inidan pasini va oyog'ini to'pig'idan pasini bekitishi farz emas mu'mina musulmonlar uchun. Shunday qilsa yaxshi bo'ladi. Endi bu yerdagi tortishuv masala. Ana shu ro'mol o'rab, o'zini shar'iy kiyimini kiyib yurmagan mu'mina musulmoni namozi, ro'zasi, qilgan ishlari bekormi, bekor emasmi? Mana shu yerda. Bu yerda juda ehtiyot bo'lish kerak. Namozni o'qish paytida namozda farz qilingan holatni va amallarni ado etsa, namoz qabul. Roza tutayotgan paytida rozaga shart qilingan, farz qilingan, vojib qilingan narsalarni to'lig'icha ado etsa, roza ham inshaalloh qabul. Yaxshi amallar ham shundoq. Ana endi ro'mol o'ramaganligi uchun, hijobda yurmaganligi uchun ko'zda tutilgan alohida gunohlar, alohida demak hisob-kitoblar bor. Buni o'zini alohida qilinaveradi.
qilinaveradi. Ro'mol namozdan tashqarida yoki ro'zadan tashqarida amal solihlardan tashqarida ro'mol o'ramaganligi uchun u o'qigan namozi bekor ketmaydi, ro'zasi bekor ketmaydi, yaxshi amali bekor ketmaydi. Lekin o'sha ro'mol o'rashni farz deb tushunsa, yo o'ramasa gunohkor bo'ladi. Lekin buni keragi yo'q, bekor aytibdikim degan shariat amalini yengil sanash istihzo tariqasida bo'lsa, bunda albatta o hamma narsa habata bo'ladi, namoz ham, roza ham, yaxshi amallar ham ketadi. Lekin shuni qilishim kerak, to'g'ri shariatda buyurilgan ro'mol o'rab o'zimni islomiy kiyimimni kiyib yurishim lozimu, hozir shuni qila olmayapman-da degan afsus bilan bo'lsa, unda o'sha qilmagan narsasiga gunoh bo'ladi va ibodatlari inshaalloh qabul bo'ladi. Shu bilan birga ushbu savolni yo'llagan singlimizga va boshqa shu kishilarga o'xshaganlarga nasihat qilmoqchimizki, namoz o'qiganlaringiz nihoyatda yaxshi, roza tutganlaringiz juda ham yaxshi, yaxshi amallarni qilganlaringiz undan ham yaxshi. Lekin mana shularni hammasini qilish bilan birga shar'iy kiyimda bo'lsalaringiz, hijobda hozirgi kunni isloh bilan aytadigan bo'lsalaringiz yana ham yaxshi bo'ladi. Nihoyatda zo'r bo'ladi. O'zlaringiz o'ylab ko'ringlar, 5 vaqt namoz o'qigan, roza tutgan, yaxshi amallarni qilib turgan odam uchun ro'mol o'rab, odobli bo'lib, shar'iy kiyimda yurish unchalik qiyin emas, mashaqqat emas, balki fazl, balki go'zallik va ma'sumiyatning ma'lum bir belgisi bo'ladi. Bularning hammasiga nasihatimiz darhol mana shu nuqsonni tuzatishga o'tish iltimosidir.